Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi boshlig'i hamda shaxsiy xavfsizlik bo'limi xodimlari ishtirokida Toshkent shahrining barcha hududiy tuman inspeksiyalari shaxsiy tarkibi bilan korrupsiyaga qarshi kurashish haftaligi o'tkazildi. Bunda hududiy tuman inspeksiyalariga tashrif buyurgan holda korrupsiyani oldini olish, uni kelib chiqish sabablari, faoliyatlarida soliq xodimlari tomonidan bevosita korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymaslik bo'yicha tushunchalar berildi. Ushbu jamoaviy yig'ilishlarda boshqarma boshlig'i tomonidan soliq xodimlarini o'z vazifalariga vijdonan, sidqidildan yondashishlari, belgilangan vazifalarni o'z vaqtida to'liq bajarishlari, korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymaslik, shaffof faoliyat yurishlari yuzasidan ko'rsatma va topshiriqlar berib o'tildi. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tish joizki, Davlat soliq qo'mitasi raisi tomonidan aynan xodimlarni korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymasliklari uchun har choraga yakuni bilan qo'shimcha rag'batlantirish ustamalari belgilangan. Bunda belgilangan vazifa va topshiriqlarni o'z vaqtida to'liq bajargan, o'z kasbiga vijdonan va fidoiy bo'lgan soliq xizmati xodimlari belgilangan vaqtda moddiy rag'batlantirib kelinmoqda. Xulosa qilib aytganda, korrupsiya holatiga barham berish yurtimiz rivojida ulkan omil bo'lib xizmat qiladi.